O'sha kuni mening katta qizim dunyoga kelgan kun edi. Men nihoyatda baxtli edim. Kasalxonada yurardim, ammo koridordan o'tayotganimda yig'layotgan bir erkakni ko'rib qoldim. Bu meni ta'sirlantirdi. Yoniga bordim va nima bo'lganini so'radim. Uning javobi yuragimni ezdi. U aytdiki, qizi o'lim bilan kurashyapti, yuragi ishlamayapti, ammo u davolanish xarajatlarini to'lay olmaydi. Rostini aytsam, ko'z yoshlarimni tuta olmadim. Ota bo'lganimdan beri dunyoga boshqacha qarayman. Bu holat menga juda adolatsiz tuyuldi. Ichimdan bir narsa sen yordam berishing kerak dedi. Ha, biz har doim ham hamma narsani o'zgartira olmaymiz, lekin men shu vaziyatda o'zgartira olardim. Bu bilan maqtanmoqchi emasman, faqat haqiqatni aytyapman. Men qizaloqning butun davolanish xarajatlarini to'lab berdim, otasining qarzlarini ham yopdim. O'sha kuni biz Yeva ismli 7 yoshli bir qizning hayotini saqlab qoldik. Yana bir ajablanarli narsa, o'sha kuni mening qizim ham dunyoga keldi. Bu tasodif emasdek tuyuldi. Shuning uchun biz ham unga Yeva deb ism qo'ydik. Bu voqea avval kasalxonaga, keyin butun dunyoga tarqaldi. Men har doim faqat yaxshi futbolchi emas, balki yaxshi inson bo'lishga ham harakat qilganman. Agar Ronaldoning qilgan ishi hurmatga sazovor deb hisoblasangiz, kommentariyada bitta u uchun qarsak emojisini qoldirib